Hammaga assalomu alaykum, CMC Motorsning obunachilari. Bugungi обзор imizda O'zbekistonda yengillik bo'lgan avtomobil Toyota BZ5 avtomobili haqida gaplashib o'tamiz. Ushbu avtomobilimiz dizayniga keladigan bo'lsak, спортивный dizaynda ishlab chiqarilgan, 21 diskalar taqilgan crossover liftback avtomobili. Bu avtomobilimiz Xitoyda BYD bilan FAW kompaniyasi совместно ishlab chiqargan. Bu avtomobilimizda BYD Blade oxirgi texnologiyadagi batareyka turibdi, самотушение funksiyalari bilan. Также avtomobilimizni подвеска siga keladigan bo'lsak, bu avtomobilda Toyota Camry'ni подвеска si. Bu degani avtomobil juda ham yumshoq avtomobil hisoblanadi. Также ushbu avtomobillarimizdan oq расцветка, qora расцветка hamda стальной расцветка lardan ham bor. O'zbekistonda yagona bitta bo'lgani esa 630 kilometr masofa bosib o'tadigani bu avtomobilimiz o'sha mashina ikkinchi уже full pozitsiyasi hisoblanadi. Также avtomobillarimizda bu bilan buni farqiga keladigan bo'lsak, запас ход da farqi bo'ladi. Hamda bu yerda bagaj ochilish nimasi esa bunda mexanik esa bunda elektr bo'ladi. Do'stlar, ushbu avtomobillardan kimda kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ushbu avtomobillarni naqd, avtokredit yoki перечисление asosida ham xarid qilsa bo'ladi.